<applause> العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. ammobad alloh subhanava taolodan madad so'rab biz hidoya darsimizni davom ettiramiz kitobi taloqni o'qiyotgandik taloq kitobida bunda e, yangi mavzu babul ilo ilo bobi haqida gapiramiz ekan ilo o'zi nima ekanini hozir e, boshidan tushuntirib ketadilar musannif agar bir kishi xotiniga aytsaki ollohga qasamki senga yaqinlashmayman dedi ya'ni jimo qilmayman deb bu yerda mutlaq aytdi vaqtni belgilamadi masalan allohga qasam senga bir oy yaqinlashmayman ikki oy yaqinlashmayman desa bu qasam bo'ladi ilo bo'lmaydi qasam bo'ladi ilo bo'lmaydi iloda qasam ma'nosi bor va yana qo'shimcha ya'ni to'rt oy ayolni haqqi borda to'rt oydan ziyodida haqqi bor ayolni o'sha to'rt oy yoki to'rt oydan oshadigan muddat bo'lsa ilo bo'lib qoladi hozir bu yerda senga yaqinlashmayman deb mutlaq aytdi yoki aytsakiaqrobuki arbata ashhur to'rt oy senga yaqinlashmayman desa u ilo qilgan bo'lib qoladi bu alohida bir hukm bu shariatda kelgan alohida ilo qilishni hukmi haqida mana olloh taolo aytadikitarobbusuarbaayollarni ilo qilayotgan odamlar uchun to'rt oy kutib turishi mumkin u haqqi u o'zlarini ilo qildim deb to'rtta oy kutib turishi mumkin to'rt oydan keyin u xotiniga qaytish kerak aytadiki xotiningga qayt deyiladi agar qaytsa bu qasami buziladi bo'ldi shu bilan ketaveradi agarda qaytmayman desa xotini taloq bo'lib ketadimi yoki qozi aralashib uni nikohini fas qilib yuboradimi bu ixtilofbu fuqarolar o'rtasida bizni mazhabda bu o'zidan o'zi taloq bo'lib ketadi deydi shofiy rahimulloh nima deydi bunga qozi shart deydi buni fasq qilish kerak xotinni haqqi uchun bo'layotgan narsalarda qozishai xuddi shunday er nafaqa bermayapti xotiniga qozi chaqirib nimaga nafaqa bermayapsan xotiningga desa bergim kelmayapti deyapti qozi aytadi yo nafaqasini berasan yo taloq qilasan deydi yo'q nafaqa ham bermayman taloq ham qilmayman bu mana shunaqa qilib chirib yuraveradi hozirgilar shunaqa erlar borda mana shunaqa qilib yuraveradi desa qozi nima qiladi o'sha joyda nikohini buzib agar xotin talab qilsa xotin sabr qilib yuraveraman mayli nafaqa bermasa ham desa o'zini ishi u lekin xotin talab qilib kelib tursa to'shakda talab qilsa yoki nafaqada talab qilsa qozi albatta uni gapiga javob berish shart qozi bunday paytda qozini qilayotgan ishi xuddiki shamol paytda daraxtni bargi qimillaganday qozi majbur qilishga chunki shuning uchun o'tiribdi u unga shikoyat bo'lib kelgandan keyin qozi oldi bayinot bo'lgan paytda qozini hukm chiqarishni shunaqa tabir qilishadi ulamolar bayonot bo'lganda qozi majbur qilishga deydida qozini ixtiyori yo'q bunday holatda qilmasdan chunki uni mansibi shuni taqozo qiladi ho'p xullas mana shu to'rt oy deb qasam ichsa yoki mutlaq qasam ichsa bu mo'liy bo'ladiagar to'rt oyni ichida vati qilsa yaminida xonis bo'ladi va unga kafarot lozim bo'ladi bo'ldi qasami yechilib ketadi hayot davom etib ketaveradi qasami buziladi bu odamni chunki kaforat o'zi hinnisni vojib qiladi kaforat ya'ni hinsni vojib qiladi deyman mujabul hins hinisdan kelib chiqqan narsa natijasi nima uchun kaforat beryapti chunki odam xonis bo'ldi xonis qasamini buzgandan keyin kaforat beradi va saqotal ila u ilo soqit bo'ladi chunki yamin hinnis bilan ko'tarilib ketadi hennis bilan o'zi aslida bu inson hayotda yashagandan keyin ba'zan xotinlar bilan mana shunaqangi muomala ham to'g'ri kelib qolishi mumkin rasululloh sollallohu alayhi vasallam qasam ichdilar bir oy xotinimga yaqinlashmayman xotinlarimga deb bir oy yaqinlashmayman deb bir oy hech qaysi ayoliga yaqinlashmay yurganlar xotinlar o'rtasidagi bir nimalardan siyosat qilib turib rasululloh tarbiya berganlar shunday qilib demak bu narsa insonchilik insonda bo'layotgan narsalardan bir oy ikki oy masalan uch oy ruxsat bu ammo to'rt oy bo'lsa ilo bo'lib qoladi bu to'rt oy agar to'rt oydan oshib ketsa keyin odam nima qilishi kerak qaytish kerak shart qaytishi xotinni haqqi chunki u agarda qaytmasa agar turaversa qasamida yo' men bir yil qo'shilmayman deb qasam ichganman bir yil turib beraman endi desa agar o'shanda taloq o'sha agar qasamida tursa buzilmasin deb turib xotiniga taloq tushadi shofiyda xotinini fasq qilib yuboradi ya'ni hozi aralashib turib uni nima qiladi buzadi nikohini va ila degan ila soqit bo'ladi chunki xotiniga qo'shilgandan keyin qasami buzildi chunki qasam henis bilan ko'tarilib ketadi ya'ni honis bo'lish bilan qasam buzilishi bilan qasam qolmaydi ichilib ketadi va illam ha agar yaqinlashmasa hattoki to'rt oy o'tsa undan bitta taloq bilan boyim bo'lib ketadi o'z o'zidan bitta taloq bilan xotin to'rt oy o'tishi bilan xotin o'z o'zidan eriga taloq bo'lib qoladi deyapti o'zi agar xotiniga yaqinlik qilmasa balkim bizdagi odamlar shuni tushunchasini olgandirki haligi to'rt oy xotiniga yaqinlashmay yursa o'z o'zidan ajrab ketayotgan juda ko'p savol bo'ladi shu narsa mana shu gaplarni noto'g'ri olgan bu e'lon qilingan masaladan aytilingan gap bu eri safarga ketib masalan bir yillab safarda ketsa kelgandan keyin yangi nikoh o'qitib olish kerak to'rt oydan oshib ketsa harom bo'lib qolar ekan xotini eriga eri xotiniga harom bo'lib qolar ekan degan tushuncha bor odamlarda bu xato tushuncha albatta bu qayerdan kelib chiqqan man, şah, man çıkayım, Allah Allah. Uzzan, mana shundan kelib chiqqan alloh o'zidan o'zi boyim bo'lib qoladi deyaptiku mana to'rt oy o'tishi bilan boyim bo'lib qoladi shofi aytdilarki bu qozini tafriqi bilan boyim bo'ladi ya'ni o'zidan o'zi boyim bo'lib ketib qolmaydi chunki bu erkak ayolni jimodagi haqqini man qilyapti o'shanda qozi o'sha tasrihni qo'yib yuborishda uni o'rnida turadi mana bu erni o'rnida turadi xuddiki majbub va inidagiday ya'ni majbur bo'lgan majbur olati qirqib tashlangan odam innin degani olati turmaydigan qimirlamaydigan kishi o'shalarni holatida ham xotin mutolaba qilsa agar uh, qozi er tarafidan turib nikohni fasq qilib buzib yuboradi chunki bu nikohda foyda yo'q yashab yurishda deydi bizni vajbimiz u nima eri uh, xotinga zulm qildi haqqini man qilish bilan shariat nikoh ne'matini ketishi bilan jazoladi ayda hail mudda bu muddatni o'tish paytidauran usman va aliydan va abadilat salasa uchta abdullohlardan rivoyat qilingan zayd ibn sabitrvnajman bulardan rivoyat qilingan abdulloh abadilla ya'ni abdullohi masud abuloh amr ibna abdullohin umar vakafa qudva ularni o'zi o'zi ergashishlikka imomatga yaraydigan ya'ni kifoya qiladigan shular o'zi yetadi bizga chunki bu ilo johiliyatda taloq bo'lgan shariat uni muddatni tugashiga belgilash bilan shariat hukm qildi ya'ni muddat muddati to'rt oy deb belgilab qo'ydi o'sha muddatni ichida qaytsa qaytdi agar qaytmasa o'sha aytgan gapi o'zi qasami o'zi xotinim taloq degani bo'lib qolarekanda o'sha ha taloq shart emas deyapti shofiyda yo taloq berish kerak yo qozi nima qilish kerak fasq qilish kerak bunaqa masalalar ixtilofli masalalar ko'p masalan xotiniga ixtiyor masalasi ixtiyor xotiniga shart bilan uylansa masalan ustingga xotin olmayman deb shart qo'ysa yoki bo'lmasa bir safar qildirib ketmayman yo o'qitaman deb oladida keyin o'qitmasa masalan xotin o'sha nimasini nikohini shart topilmadi buzib ketsa bo'ladimi yo'qmi degani buzib hech qanday qozisiz o'zi bo'ldi buzdim deb o'ziga o'zi hukm chiqarib ketaveradimi yoki bu yerda qozi nima qilib hukm chiqarib aralashib bo'ldi sen mana shartni qo'ygan ekansan mana shu shart topilmadi deb aytadimi bu ixtilofli masala bu ixtilof aksar ulamolar qozi shart degan ba'zi ulamolar imom ahmadda shunaqa qovl bor ekanki o'zidan o'zi buzib ketsa bo'laveradi nima aytilgan gapni nima qilmagan chunki ikkovi shunga kelishgan o'zi deb aytgan bu mahalla o'shanga o'xshagan narsalar ko'p demoqchimanda o'zidan o'zi tushib qolishi er chunki o'zi aytarini aytib bo'lgan z to'rt oy to'rt oydan ziyod qo'shilmayman degani bu taloqsan degani bo'ladi agar shu qo'shilmasda turib bersa agar turib berishini keyin bilamiz o'sha to'rt oy o'tgandan keyin bilamiz deyiladida demak bunday bo'layotgan bo'lsa o'sha mutolaba shart bo'lmay qoladi xotinni mutolabasi shart bo'lmay qoladi nafaqaga o'xshab a agarda bu to'rt oyga qasam ichsa faqat ichsayamin yamin yamin soqit bo'ldi bu bilan qaytlangan bo'ldi ya'nil arba ya'ni bu nima degani saqotatil yamin degani qasam bo'ldi tushdi deganda ya'ni shu bilan qaytlangan edi ha o'sha shu davomi ekandaaafarba to'rt oyga deb qasam ichgan bo'lsa to'rt oy o'tdi bo'ldi qasami soqit bo'ldi to'rt oy bo'ldi bitta ya'ni ish davometib ketib ketadi hech narsa o'zgarmaydi xotinimga to'rt oy yaqinlashmayman desa to'rt oy yaqinlashmadi to'rt oydan oshgandan keyin bo'ldi o'zi vaqt qasami tugadi hech narsa man qilayotgan narsa yo'q ilo degan narsa yo'q bu yerda agarda abadiyga qasam ichgan bo'lsa ya'ni saqoatil yamin degani yamin soqit bo'la bo'ldi tushib ketadida e, kafforat ham vojib bo'lmaydi chunki bu bahonis bo'lgani yo'q o'zi qasam ichgan vaqtigacha bordi ungacha qo'shilib qo'ymadi qo'shilib qo'ysa kafforatul yamin bo'lardi unga qo'shilmadi to'rt oy bo'ldi bo'ldi endi iloqi deyishimiz shart emas chunki o'zi qasam ketdi o'zi yo'q o'zi o'zi ilo qilish uchun ya'ni fay bo'lish uchun qaytish uchun nima bo'lishi kerak qasami turgan bo'lishi kerakda ana o'shanda sen qayt bu gapingdan xotiningga qaytgin deb unga qoza aytadi demak u uchun qasami turgan bo'lishi kerak hozir bu yerda qasami yechilib ketdi bo'ldi yechilib ketdi demaymiz demaymizu qasam soqit bo'ldi bitta deganda chunki muddati masalan bir oy qo'shilmayman desa qo'shilmasa bir oy o'tganda nima bo'ladi bo'ldi bir oy o'tdi bo'ldi qasam soqit bo'ldi bir oy degdi bir oy o'tkizdi degan xuddi o'shani to'rt oyi bu hozir endi ikkinchi ko'rinishi va halafa abad abadiylikka qasam ichgan bo'lsa umuman qo'shilmayman degan bo'lsa bunda yamin hali turgan bo'ladi yamin turibdi keyin to'rt <laughs> oy bo'lgandan keyin unga fay qilasanmi yo davom etasanmi deb so'ralinadi agar davom etaman desa davom desa nima bo'ladi talob bo'ladi ilo bu h topilmadiki u bilan qasam ko'tarilib ketish uchun lekin nimasidan oldin tasovujhdan oldin taloq takrorlanmaydi bu hozirgi holati haligi xotiniga e'lon qilgandan keyingi ki holatida ketyapti gapa aar taloqtaloq yana takrorlanavermaydi tazovujda ya'ni uylanishdan oldin chunki undan ı, baynunadan keyin haqni man qilish undan topilgan ya'ni xotini bitta bilan boyim bo'ldiku u xotiniga abadan qo'shilmayman deb qasam ichgan abadan qo'shilmayman va to'rt oy o'tgandan keyin taloq boyin bo'ldi taloqi boyin bo'lgandan keyin yana to'rt oy o'tsa taloq tushadimi yana to'rt oy o'tsa taloq tushadimi yo'q chunki u milki emas uni boyin bo' bo'ldi o'zi shuning uchun tazovujdan oldin taloq takrorlanmaydigan agar u xotiniga yana nikohlanib olsa bitta taloq tushdi o'zi boyin va nikohlandi yana yana to'rt oy o'tsa qasami turibdimi hali ham abadan qo'shilmayman degan qasami turibdi o'shanday bo'lgandan keyin fay agar u qaytsa va unga uylanib olsa adal ila ila yana joyiga qaytib keladi chunki qasami nima edi abadan qo'shilmayman degani turibdi fayh agar vatiy qilsa qildi degan edi agar qilsa qildi agar va illa agar vatiy qilmasa yana to'rt oy o'tishi bilan ikkinchi taloq kelib tushadi chunki qasami turibdi buni vati qilishdan qaytargan narsa qasami bu ilo bo'ladi bu vati qilishdan qaytargan narsa uni qasami bu ilo deganimiz mana shu qasam uni qaytarib turgani bo'ladi masalan inson o'zi xohlamay o'zi kasal bo'lib xotinni to'rt oy undan ziyoda masalan yaqinlik qilmasa yoshi qarib qolganlar masalan yillab ham nima qilmaslig ker xotin bo'lmay yurishi mumkin unday bo'lsa u narsa emas hech narsa o'zgarmaydi unda bu yerda hozir <laughs> masala shuki erni <laughs> xotiniga yaqinlik qilishdan man qiluvchi narsa qasam ana shu qasam man qilib tursa demak bu bu ilo bo'ladi bu odam nima deb qasam ichgan abadan degan abadan degan u o'sha gapi bilan o'zi ilo bo'ldi to'rt oy o'tgandan keyin bitta taloq tushadi keyin yana qaytadan nikohlab olsa yana to'rt oy o'tgandan keyin yana bitta taloq tushadi

qaytlamagan abadan qo'shilmayman deb mutlaq aytgan va bittazovuc uylanishi bilan uni hak, haq ayolni haqqi yana sobit bo'ladi ya'ni jimodagi haqqi sobit bo'ladi ay zulm aniq bo'ladi o'shanda bu erkak yana zulm qilyapti degani va mana shu iloni ibtidosi e'tibor qilinadi nimadan tazovuj vaqtidan boshlab ya'ni tazavuj vaqtidan boshlab yana to'rt oy o'n kun qaraymiz to'rt oy qaraymiz yana to'rt oy qaraymiz o'sha u chunki tasovuj vaqtigacha tatliqa boyina bo'lgandan keyin uch hayz o'tishi kerakku uch hayz o'tadi masalan u bitta hayzni masalan bir xil ayollar uch oyda bir hayz ko'rishi mumkin o'shanday qilsak agar to'qqiz oy o'tishi mumkin masalan to'qqiz oydan keyin hali nima qilmay nikohlab oldi bu odam yoki undan ham ko'p o'tishi mumkin o'zi bu o'zi tatliqa boyina bo'lgandan keyin qachon bo'lsa ham nikohlab olishi mumkin nechi yil o'tib ketsa ham masalan boyim bo'ldi yurdi yurdi u ayol ham yurdi bu ham yurdi keyin orada nikohlab oldi yana nikohlab oldida yana, yana davom etyapti qo'shilmaslik o'sha nikohlanish vaqtidan tazavuj vaqtidan boshlab yana ichochik ishlashni boshlaydi deganda hisobchi to'rt oy o'tadi yana to'rt oy o'tgandan keyin yana qo'shilmasa yana, yana bitta taloq tushadi nima uchun chunki zulm qilishi aniq ko'rindi o'sha yerda ayolni haqqi tazavuj bilan sobit bo'ladi taalluq topadi ayolni haqqi va to'rt oy o'tishi bilan o'sha yana bitta taloq tushadi nima uchun ayoldan zulmni ketkazish uchun agarda uchinchi taloqni bersa unga adal ila u ilo yana qaytib keladi va vato'rt oy o'tishi bilan yana bitta taloq tushadi illam agar unga yaqinlashmasa lima bayanna biz aytgan narsa uchun aytgan narsamiz nima edi chunki qasam turibdi mutlaq aytganligi uchun va va bitta sabata fa zulm yu'tabaru zulmgacha ya'ni bayon qilgan narsamiz shu Xo'p, fa ba'da zawjin hop agarda boshqa erga teggandan keyin uylansa lam yaqa bi zalikal ila mana bu ila bilan taloq tushmaydi boshqa erga tegib kelgandan keyin u yangi xotin bo'lib keladi haligi er o'sha nimasini ham yo'q qilib degan degani iloini ham li taqayyudihi bi hadha al milk mana bu nimasi o'sha yamini mana shu milkni taloqi bilan qaytlangani uchun ya'ni bu ya'ni qasam ichganda biz aytdikku yamin urfiy bo'ladi o'zi yamin urfga qarab bo'ladi xotiniga qasam ichayotgan odam xotiniga nima qilganda o'sha uchta taloqni nima chevrasida shunda nimada qiladi uchta taloqni nimasida atrofida doirasida o'sha bu mulkni nimasi bilan qaytangani uchun vahiya faru masala u xilofiy tanjiz masalasini fari bu masalalardan bu ham biz buni oldinda bayon qildik ya'ni al yaminu bi taloq taloq bilan qasam ichish deganda nimasida xotiniga agarda nima qilsang hovlidan chiqsang taloqsan degan kullamani aytgan bo'lsa masalan qachon chiqsang taloqsan bu qachon chiqdi taloq bo'ldi qachon chiqdi taloq bo'ldi qachon chiqdi taloq bo'ldi uch taloq bo'ldi keyin boshqa erga tegib qaytib keldi keyin yana hovlidan chiqdi masalan unga ta'sir qilmaydi dedikda o'shanday o'sha tanjiz masalasidagi gap bu ham faqat marra min qobil qasami hali turibdi mutlaq bo'lgani uchun va hins bo'lmagani uchun ilo bo'lmaydi lekin qasami turibdi hali ham agarda vatiy qilsa kaforat beradi qasamidan xonislik bo'lgani uchun chunki bu odam nima degan la iqrobuki abadan degan hech ham qo'shilmayman degan ya'ni ilosi buzildi lekin qasami turibdi baribir ham agar qo'shilib qo'ysa qasami buziladi yana qo'shilmasa nima bo'ladi yana qo'shilmay turaversa uylansadan keyin endi unda xotin talab qilsa qozi ajrataveradi uni o'rtasini agar to'rt oydan kamiga qasam ichsa bu muliy bo'lmaydi ya'ni masalan uch oy qo'shilmayman deb qasam ichsa ibn abbos roziyallohu anhuani gaplari uchunki ilo to'rt oydan kamida ilo bo'lmaydi deganlari uchun va imtino qurbani chunki o'sha imtino unga ayoldan yaqinlash ayolga yaqinlashishdan bosh tortish fi aksar muddani aksarida bila mani ya'ni moniyasiz bo'ldi ya'ni aksar muddada shu ko'p muddatda hech qanday moniyasiz bo'ldi bunday narsa bilan bemislihi degani hech qanday monesiz ya'ni hech qanaqangi bu yerda qasam man qilmasdan turib duxul qilmay ayoliga <laughs> yaqinlashmay yurish bilan unda hech qanaqangi taloqni huki sobit bo'lmaydi hali aytganimizdek maslan odam safarda bo'lib qolib masalan yaqinlik qilmay yurishi mumkin yillab yurishi mumkin bittasi yigirma yildan beri koreyada ekan yigirma yildan beri koreyada <laughs> bir <laughs> marta kelib ketibdi yigirma yilni orasida bir marta kelib ketgan xotini bor bola chaqasi bor bolalarim katta bo'lgan o'g'illar uylantirdi qizlarni erga beryapti u uyoqdan pul jo'natyapti uy qildi moshina oldi deydi lekin o'zi kelmaydi kelsa nimasi bir qanaqadir haraji bormi chiqolmaydimi ishqilib yuribdi bir marta kelib ketibdi orada endi u yosh umr mana shu kelin kuyovlik vaqti o'tib ketdi ularni yigirma yil hazilakan muddat emasku masalan lekin o'shanday holatda yuribdi masalan odamlar sha xotini o'shanga rozi pul jo'natyapti eri shunga sabr qilib yuribdi unday bo'lsa shariat aralashmaydi sen taloq qilgin yo taloq bo'lib qoldi demaydi hozir bu masala hozir bu yerda xotiniga yaqinlashishdan maqsad man qilgan narsa qasam qasam ichib olib turib o'sha qasami uni man qilib turibdi ilo deganimiz mana shu narsa ammo mana bu hozir aksar muddatda qo'shilmay yurgan masalan bundan ko'proq muddatda ham to'rt oydan ko'proq muddatda ham hech qanday bila bilama qo'shilmay yursa hech qanday hojati yo'q erni ham hojati yo'q xotinni ham hojati yo'q yoki kasalligi bor ikkovsini ham yoki safarda yoki qarib qolgan hech qanday unda nimasi yo'q uni qo'shilmay yursa yuraveradi shariatda ishi yo'q ayolni ham bu narsaga talab qilmagandan keyin hech narsa bo'lmaydi bu bu yerda hozir bizni masalamizda qasami nima qiladi manea bor mane bor u nima nimah qasami shahroyni shahroyni va aytsaki senga ikki oy yaqinlashmayman va bu ikki oydan keyin yana ikki oy yaqinlashmayman bu nima degani tura yaqinlashmayman degani bo'ldida buchunki ikkita oyni o'rtasini ikki oy ikki oy deb turib jam harfi bilan jamladi xuddiki bu jam lafzi bilan jamlagani kabi bo'lib qoladi agar bir kun turib keyin aytsaki la bada avvalayni avvalgi ikki oydan keyin endi ikki oy qo'shilmayman desa muli bo'lmaydi chunki ikkinchisi yangitdan ijob bo'ldi bu avvalgi nimadan keyin qasamdan keyin ikki oy mamnu bo'lgan edi va ikkinchidan keyin to'rt oy mamnu illa yan illo bir kun kam bir kun o'tib bo'ldiku bu o'zi nima to'rt oy bo'layotgan bo'lsa to'rt oydan bir kun kam bo'lib qoldi moli bo'lmay qoladi o'sha arbati ashhurga yetmay qoldi o'sha haligi to'xtab turgan bir kuni bir hafta bo'lsa yana ham avo masalan falam muddatul mani man muddati komil bo'lmadi yani shu darajada tushuntirish uchun aytyaptilarki agar shunchalikki agar o'sha to'rt oyga yetmay qolsa birinchi paytda ikki oy qo'shilmayman deb qasam ichdi va bir kuni o'tdi hozir bir kun o'tdi qancha vaqt qo'shil qo'shilish qoldi uni man qiluvchi narsa ikki oymi yoki ikki oydan bir kun kammi chunki bir kun o'tdiku endi hozir ikki oydan bir kun kam bo'lgan masalan aytaylik ikki oyimiz oltmish kun bo'layotgan bo'lsa ellik to'qqiz kun qo'shilmaslik nimasi borda buni ellik to'qqiz kun keyin unga plyus yana ikki oy qo'shdi demak bu oltmish qo'shsak bu ellik to'qqiz bilan bir yuz o'n to'qqiz bo'lai asli bir yuz yigirma kun edi masalan kun bilan tushuntirih uchun aysa demak ke, uh, bir kun kam bo'lib qoldi bu iloga yetmay qoldi o'zini haqqi u ilogi yetmay qolgandan keyin haqqi o'shangacha turib bersa qasami shu bilan soqit bo'ladi yechilib ketaveradi desa ketaveradisenga ollohga qasamki bir kun kam bir yil yaqinlashmayman desa muliy bo'lmaydi nima uchun mu'liy bo'lmaydi chunki u bir kun nakra bo'lgandan keyin bir kun nakra bo'lgandan keyin mana shu bir yil uch yuz oltmish kun bo'layotgan bo'lsa uch yuz oltmish kunni haligi bir kun istisno qilingan u bir kun har bir kun bo'lishi mumkin masalan bugun xotiniga yaqinlashmadi yaqinlashmaslikdan man qilgan narsa nima uni qasammi qasam emasmi yo'q qasammas yovman degan istisnosi bor o'sha yovmanni bugun deyish aniqlash ham mumkin uni yaqinlashmasligini hozir biz shu narsani tushunib olishimiz kerakki xotiniga yaqinlashishdan man qilgan narsa uni qasami bo'lishi kerak hozir bu yerda qasamim bor deb man qilmaydi chunki qasamini istisnosi bor eshikn ochib qo'yibdi bu odam o'ziga o'sha uchun iylo bo'lmaydi bu chunki bu a ha boshida qo'shilib qo'ysa agar o'sha bir kundan foydalandimi bo'ldi buyog'i iylo bo'ladi keyin agar yoki u kunni tayin qilib qo'ysa masalan illo bir kun oxirgi bir oylardan biror kun istisno desa buyoqdai o'n bir oy iylo bo'lib ketadi bu yerda muammo nimada haligi bir kun deb nakra keltirganligi u nakra u shaya mana shu uch yuz oltmish kunda shoya uch yuz oltmish kunda har bir kuni o'sha kun bo'lishi mumkin har bir kuni o'sha kun bo'lishi mumkin hayol kelmagan nimalar ajratish nimalara ajratishzufar fuqaolarni haqiqatdan nima farosatiga odam qoyil qoladida zufar rohimaullohga xilo bu zufar istisnoni oxiriga olib borib buradi ya'ni bir kun degani bir yil o'tib oxiridagi bir kun istisno bir yildan deb oxiriga to'g'irlaydi tibarob ijaraga e'tiboran bu o'sha tashihan ya'ni fatammat muddatul man'i ya'ni man qilish muddati tamomiy bo'ldi ya'ni bu kishi o'zi muttafaq narsa shuki masalan men sizga uyni ijaraga bersam sizga bu uyim bir yilga ijara bir kun illo bir kun desam o'sha bir kun bir yildan keyin oxirgi bir <laughs> kuni istisno bo'ladi bu ham nakra bir <laughs> kun lekin fuqarolar <laughs> o'shani ijarada o'zi aslida foydalanish nimasi borligi uchun foydalanish nimasi borligi uchun o'shanday qilib bir kunda tayin qilmasak foydalanish ro'yobga chiqmaydi ana shuning uchun uni oxiriga degan oxiriga bo'ladi o'shanday qilib qarasak agar oxiriga bir kun deb qaraydigan bo'lsak zufarnikiday nima bo'ladi bu ilo bo'lib qoladi bu yoki bo'lmasa ilo bo'lib qoladi o'sha bir kundan foydalanib bitsa illo bir kun degudi bir kun qo'shildi o'sha bir kuni mana shu o'sha bir kun degan istisnosi bo'ldi desa bo'pti yaxshi bundan keyin endi bir yil oldingda turibdi yoki o'n oy turibdi masalan ilo bo'ladi qoladi bu masala va yana bizni vajbimiz shuki maarbatna muli ekanda muli muli degani u kim muli degani u shunday odamki unga to'rt oy yaqinlashish mumkin bo'lmaydi illo unga lozim bo'layotgan bir narsa bilangina mumkin bo'ladi agar qo'shilib qo'ysa kaforat lozim bo'ladi shunaqa odam mo'liy degani to'rt oy unga qo'shilmaydi agar mobodo qo'shilib qo'ysa kafarat lozim bo'ladi hozir bu odamga to'rt oy ichida qo'shilib qo'ysa kaforat lozim bo'ladi deymizmi yo'q chunki har qanday to'rt oyna haligi bitta issisno kunimiz borku buzishi mumkin u nakra kelgani uchun bu yerda u mumkin chunki mustasno yon munakkar nakralik bir kun u har qanday kunda shoi bo'lib turib haligi uch yuz oltmish kunni ichida u shoi deyiladi bu endi xohlagan kuniga borib qilib kirishi mumkin demak buni man qiluvchi narsa masalan u odamdan so'rasangiz bugun nima uchun xotiningga qo'shilmayapsan desa qasamim bor edda shuning uchun qo'shilolmayapman deydimi yo'q chunki qasamiga eshik ochilgan bir kun istisnong borku undan foydalanmadi ertasi kuni keldi nimaga qo'shilmayapsan o'zim shunday qo'shilmayapman qasamim bormi desa yo'q qasamiga eshig ochilgan har bitta kunga borib tiqilib kelaveradi haligi kun har bitta kun haligi qasamini bu ilo bo'lishidan buzib turadi bu shunday deyapmiz beilfil ijar ijarani xilofi bilani chunki oxiriga burishimiz bu zufar ijaraga e'tibor qildiku uni oxiriga olib borishimiz uni ijarani to'g'ilash uchun chunki ijara sahiy bo'lmaydi tankir bilan ya'ni nakra qilish bilan bir kunde nakrani qilib qo'yish bilan noma'lum bir kunda aytib qo'yish bilan ijara nima sahiy bo'lmaydi yamin yamin bunaqa emas yamin nakra bo'lgan narsa bilan noaniq narsalar bilan e, bo'laveradi masalan kimga gapirsang taloqsan deydi masalan kimga ham nakra qilib aytadi xohlagan nimasini masalan masal, masal. o'shanday yaminni ishi kengroq ijaraniki torroq chunki ijara janjalga olib keladi ijara ikki tomondan bo'layotgan narsa yamin bitta erni og'zidan chiqdi ketdi ijara bo'layotgan bo'lsa ikki tomondan bo'layotgan bo'lganligi uchun masalan bayu salam ham xuddi shunday aniq narsaga qurilgan bo'lishi kerak ijara aniq bo'lishi kerak bo'lmasa fosid bo'ladi bay ham xuddi shunday masalan ikki tomondan samam bilan mabiya aniq narsalar bo'lishi kerak shuni to'g'irlash uchun ijaradagi narsani o'sha illa yavman deganini qayeqqa bordik oxiriga olib borib qo'ydik demak oxirida bir kun mustasno qolgani bo'ldi qasamda turibdi ilo bo'ladi bu deydi hop mana o'sha masalani endi aytyapti agarda bir kun unga qo'shilib qo'ysada qolgan kunlari to'rt oyga yetsa yoki to'rt oydan ko'p bo'lsa unda mo'liy bo'ladi nima uchun istisno sohit bo'lib ketgani uchun istisnodan foydalan bitta patroni bordi otdi ketdi u ha o'sha duxul qilgan paytdan boshlaymiz duxul qilgan paytda endi man qiluvchi narsa endi boshlanadida man qiluvchi endi keldi shu paytgacha man qilgan narsa o'zi edi u man qilgan narsa qasam emas edi chunki qasami bo'lgani bilan uni yechib qo'yibdi o'zi bir tomondan portishka ochib qo'yibdi o'ziga endi bu o'sha fortishkani yopdi bu odam bir kun duxul qilish bilan o'sha ochib qo'ygan eshigini yopib qo'ydi o'ziga ana endi buyog'i to'rt oy qaraymiz endi agar buyog'i to'rt oy qolgan bo'lsa yoki to'rt oydan ko'p qolgan bo'lsa u mo'liy bo'ladi nima uchun istisno soqit bo'lgani uchun agar aytsaki u basrada turib aytsa kufaga kirmayman deb qasam ichdi xotini kufada bu nima degani buni lozimidan endi kufaga kirmayman desa xotinimga yaqinlik qilmayman deganimi bu xotini chiqarib olib turib vadi qilsa bo'ladiku o'sha iloji bor bo'lgandan keyin demak buni man qilgan narsa qasam emasda uni ti uni man qilgan narsa xarajat bo'lishi mumkin xotinini olib kelib uni nima qilish xotin qilishdan xarajatidan ba'zi bir shunaqa odamlarni guvohi bo'lganman puli million dollardan ziyod bo'lgan odam xotinini bir necha yil qizi o'sha tug'ilgan paytda chiqib ketgan o'n to'rt yosh bo'lgan qizi qizi o'n to'rt yosh bo'lgan hali ko'rgan yo'q qizini ko'rgan yo'q olib kel deb aytsa pul ketadi deb olib kelmas ekan xotini bola chaqasini o'zini oldiga olib kelmaydi ha desa pul ketadi lekin pul milliondan oshgan mana shunaqa odamlar ham bor ya'ni buni man qilgan narsa xotinini olib kelishda man qilgan narsa pul ketishi agar unday bo'layotgan bo'lsa bu ilo bo'lmaydi bu bu ilo bo'lmaydi faqatgina u xotinni haqqi bo'ladi unday holatda qoziga shikoyat qilib meni mana shunday tashlab ketgan qaramayapti desa agar qozi holatni o'rgangandan keyin nikohda fasq qilish haqqi bo'ladi chunki xotinni ham nafaqada haqqi bor ham to'shakda haqqi bor ikkovsini ham talab qilishi mumkin shuni aytsa moli bo'lmaydi chunki unga unga lozim bo'layotgan biror narsasiz unga yaqinlashish mumkin bo'ladi lozim bo'ladigan narsasiz degani uni qasamini buzmasdan turib qasam uni man qilmaydi deganida qasam uni man qilmaydi uni chunki qasami kufaga kirmasligi di o'zi basrada turib aytyapti kufaga kirmayman deb yoki kufada turib aytyapti basraga kirmayman deb demak xotinni olib chiqib boshqa joyda yaqinlik qilsa bo'ladi va va alihi ashabihi ajmain alhamdulillahi robbil alamin